Zarnoxon. Labbay oyjo. Menga qarang bolam. Hozir. Ha oyjo, tinchlikmi? Ha bolam, tinchlik. Hozir men 2 soatga opangizga borib kelaman. Opangiz mazasi bo'lmay qoptilar. Uyga nozik mehmonlar keladi. Hamma yoni saromjon sarishta qilib, birorta bir tansiq taom tayyorlab qo'ying. 2 soatga obedga kelishar ekan. Aynanı ketisizdir. Bu kafede kutuasız bu miydi mi Aycan? Yok balacanım, apizgi barıp gelişim kere. Aynanı ketisizdir. Bu ilerizgi bu ihtimar balacanım. Hop mu? Ben bir malal barıp geli. Hareket kılama ayı. Hop asalım. Yakşı oturayım ben şunu da baramanı kaytip geleme. Hop balacanım. Hemen laptırayım ben ki günçe. Çorma mı bunge? Şimdi şu 7 metre oldu. Biz manzaqa borib keladi, men qilaman hamma ishni. Qaynona keliniga ish buyurib, mehmon kelishini etib ketdilar. Kelin telefonni qo'liga olib, qaynonaning orqasidan menga ish buyurib, qaynonam ko'chaga chiqib ketdilar. Mana hozir mehmonlar kelar ekan, men mehmonlarni kutib olishim kerak ekan deb hammaga uydagi hamma narsani o'rtoqlarga yetkazdilar. Undan ko'ra shu kelin qaynona chiqib ketishi bilan bir 20 minut vaqtini sarflamasdan shunaqa chiroyli qilib, hovliga suvlan sepib, stollarni yasatib qo'yib, qaynonani hurmatini qilib, chiroyli qilib joy qilib qo'ysa, olam guliston. Ozgina vaqt o'tgandan keyin qaynona kiradilar. Xo'p, Barnoxon qizim, hamma aytganlarim qo'ydingizmi? Deb shundoq qikirsa, ertalabki nonushta dasturxonlari shundoq qolgan, hech qat yig'ishtirilmagan, tozalanmagan. Qaynona ham sal xafa bo'ladi. Ko'rinib turibdiki, qaynonani uncha mensimagan, hurmat qilmagan, aytganini qilmagan. Ayatchi kelinimiz to'g'ri tarbiya olgandi. Oilasida yaxshi tarbiya bo'lib, ota-onasi shu qizini hayotga yaxshi to'g'ri tarbiyalagandi. Telefondan oldin hamma ishini qilib qo'yib, saramjonlab. Menimcha yarim soat vaqt ketmasa kerak. Aslida nima dedi? Hamma ishni o'z vaqtida qilgan yaxshi. Ishini ham mayli telefonda gaplashmasin, mas gaplashsin. Hamma ishini qilib qo'ysin. Keyin mana bemalol o'rtoqlari bilan muloqot qilsin. Amma, pardalarimni ko'rdingizmi? Yaxshi chiqibdimi? Yaqinda tiktirdim. Rasi chiroyli chiqibdi. Hozirgi modada tiktiribsan-a? Chiroyli chiqibdi. Yaxshi. Amma, shu mahalla kuyda bilasiz, qaynonam yo, orqamdan masxara kelin deb kulishmaydimi? Yo'q, nega kulishadi? Qaytanga hamma o'rnak qilsa arziydigan, ibratli kelin deb bilishadi. Yaxshi, shunchalik uy, katta hovlini hammasini evlab, ro'zg'orlan evlab o'tiribsan-ku. Hech yomon xayolga hech kim bormaydi bunaqa. Shunaqa deysiz-u, lekin qaynonasi bo'lgan baribir boshqacha ekanda. Qaynona uy ro'zg'ori, fayzi, sarishtasi bo'lar ekanda qaynona baribir. Ha, endi qaynonali uy boshqacha bo'ladi baribir. Men o'zimga qolsa, qaynonam bo'lsalar, bu joyga chiqqanimda bolalarimga qarab o'tirsalar, xo'jayinim kech kelganda tergasalar, baribir shu xayol bor-da yuragimda. Mana men o'zim ham mana kelinim ertalab 7 da ishga ketadilar. Kechqurun 7:30 da keladilar. Kekinchi ovqat tayyor. Mana bolalarini qarab o'tiraman. Haqiqatda uy qulfiman. Bolalarni boy maktabga jo'nataman, maktabdan qabul qilaman. Qatkadir behuda chiqarmayman. Endi kelinim nima deydi? Buni Alloh biladi. Voy, qaniydi hamma kelinlar ham sandagi fikrlasa. Mana yaqinda katta o'g'limga sunnat to'yi qilmoqchimiz. Mana shu masalada odam baribir bitta yosh katta bosh bo'lib turish kerakda. Shuni xo'jayinimga aytib, qaynonam yo'q. Endi kim menga bosh qosh bo'ladi, kim maslahat go'y bo'ladi desam, ana ammalaring bor-ku, ammalaring qarashadi dedilar. Endi bosh bo'lasiz-da to'yda, xudo xolasa. Xudo xolasa, sen to'y boshlayver. Bu yog'ini hammasini qilamiz, xudo xolasa. Qaynonani orzu qiladigan kelinlar qaynonasi bor kelinlar hozirgi noshukur kelinimizga o'xshagan, shu qaynonani orzu qilayotgan kelinlarni ko'rsin-da fikr qilsin. Men aytaman, qaynonangiz bo'lsa, hayotda adashmaslikka, qo'qilmaslikka o'rgatadi ular. Havas qilgan kelinga men ham havas qildim, qaynonani xizmatini o'zim qildim, qaynonam husn-qirim xizmatini. Yoshlar alohida yashashni orzu qilmaylar.
Yaxshi mi, yomon mi? Turmush o'rtog'ingizni dunyoga keltirgan onangizor sizlarga hech qachon yomonlik ravo ko'rmaydi. Barno, yaxshimisan? O'zing? Yaxshi, rahmat. O'zingizcha yaxshimisiz? Yaxshi keldingiz, charchadingiz. Qaynananı kirini yuvasan, işini qilasan, asan çürümasan ku orta. Dugona bo'ladi, do'st bo'ladi, bittasi unaqa bo'ladi. Hayotda oilasiga unaqa bilan qaraydigan dugona shu oilani dars ketishiga sababchi bo'ladi. To'g'ri orta. Kecha bilasanmi, qaynanamni obor bo'lib keldim. Yo'g'e. Menga ish buyururlar, ish buyururlar. Şunda yüzlerinden bilinip durup. Ha, yürü sen bilin. Kulumuzu yürüp gelelim. Kası kılalımız oldu. Kası. Malumda ben minyonu korup durama. Yan atrofluki duganalar, eğer hakiki duganı, Çin duganı bulsa, yürüge saladı. Orta, münaka kımagi, bu hayat dedi. Ertege hayatın büzülse, ertege sen hiç kimge gereyemezsin. Uzun aileyim bilen bulsak, qaytam erini hurmat qilgan, qaynanayni hurmat qilgan, qayna bo'ynilaring, qayna singlaringni hurmat qilgan, ular ham shu narsani senga qaytaradi. Bu dunyo qaytar dunyo, senga ham xuddi shu narsa aylanib keladi dugonajon deyish kerak. Ularni voy ma'no chet elga boryapman, narsa olib kelyapman, qo'yyapman degan gapiga ushish.
ağır sumkalarını ko'tarib, qiynalib bir ishlasin. Hali qarab tur. Men uni o'zimizni yo'lga savolaman. Xorijda qanaqa ahvolda ayollarni hammasini ko'rmayman. Hali uzoqni qilma orzu, hamma yerda bor, tosh tarozi deydi. Ayniqsa oilasini o'sha ayolga taqqoslab, dugonasiga taqqoslab, xorijga borib, xorijda shunaqa bir ikisim topaman deb tinchgina oilasidan barakasidan o'zini anaqa qiladi u dugonasiga qo'shib. Ha bu dugonasi maqsadiga yetadi. O'rtoq, ichim yonib ketyapti, bilasanmi? İçim yonib ketyapti. U malikalarda uyda, qasrda uyda yashaydi. Ha bizachi? Buni baribir yo'ldan uraman. Ey, bilganing qarab qaring. O'zing bilasan. Dugonasini gapiga qiziqishdan oldin, Uni hayotini baribir o'rganish kerak edi, aslida qiziqish kerak edi. Nima maqsadda, qanaqa qilib pul topyapti? Nimaga chet elga ketyapti? Uni majbur qilgan narsa bor. U farzandlarini boqish kerak. Bu kelinimizga o'xshagan boshida turadigan turmush o'rtog'i yo'q. Ro'zg'orini butlab beradigan, bolalarini tarbiyalab beradigan, bolalariga bosh bo'lib uyda qorovul bo'lib, quluf bo'lib turadigan qaynonasi yo'q, to'g'ri yo'lni ko'rsatadigan insoni yo'q uni. Tirgagi yo'q. U majbur bo'lgan. Unga endi qiziqib ketish, menimcha bu xato bo'lgan bo'lsa kerak. Balki u dugonasi ham shu orzu-havasligi uchib, o'zini oilasini parokanda qilgandir balki. Besabab bo'lmagandir. O'zidan o'zi turmush buzilmaydi-ku odamni. Ezvording boru xotin, har kuni masha ahvol, masha hayotingdan bor, noligan. Tushunmaysan senga nima yetishmaydi bu. Menga qarang, men sizga xizmatkormanmi? A, nuqul ham ishni qilaveramanman. Jonimga tegdi meni ham. E, menga qarang. Chora qilib yubordinglar-ku umuman meni. Nima deganing bu? Ha, nima deganing? Men seni yeganing oldingda, yemaganing ketingda, hamma narsani qiyotgan bo'lsam, ro'zg'oringni but qilib qo'ygan bo'lsam, boradigan gaplaringa olib borib, hammasiga ruxsat bergan bo'lsam, nima kerak senga yana? Nima minnat qilyapsizmi? Shuncha olib bergan narsalaringizni? A, minnat qilyapsizmi? Sen o'zing mendan talab qilyapsan shundan. Sen xotin bo'lib, o'zing ro'zg'orni but qilib, o'zing qarolaysanmi? Qarayapsanmi? Kecha men senga bozor olib keldim, 2 kunlik. Ha, olib kelib berdingiz. Ushalan, bugun men o'z ko'zim bilan ko'rdim. Hammasini joy-joyiga qo'ymagansan. Nima yashash bu? Rost ko'rdingizmi? O'shani o'zingiz qo'yib qo'ying. Ana oyingiz borlar-ku, oyingizni ham qarashtiraman. Onamga gapirma. Onamga gapirma. Nima, men xizmat ko'rmayman bu uyda? Jonga tegdi-yu. Sen kelinsan, kelinlik vazifang qilishing kerak. Yo'q, men cho'riman bo'ldi. Men senga hamma narsangga ruxsat bera olmayman. Shunisiga ham yetisha olmaydiganlar bor. Sen nima u? Hamma narsani sirob qilib tashlayapsan. Menga qara, xotin ertak bularni borib, javobini berishimiz kerak. Yer harajat qilib keldimmi qo'lidan sumka avval balam bor. Assalomu alaykum dadasi. Yaxshi keldingizmi? Ishlardan charchamay keldingizmi? Voy ro'zg'or qilib keldingizmi? Voy rahmat. Topganingizga Alloh barakasini bersin deb qo'lidan olib, sekin uyga olib kiradi, xalatchiklarga joylashtiradi, rejalab, shu olib kelgan erining narsasini rejalab ishlatadi. Bor kelinlar. Olib kelganiga ham qo'liga qaramasdan, voy keldingizmi adasi? Voy. Anuchi, men buni chiqib bering, men buni olib bering, ana o'rtog'im men bunaqa tilla zira yopdi, tilla tsipochka olib bering, menga uni qilib bering, buni qilib bering. Ha, menga o'yratadi. Voy, xotin, hamma narsang bor-u, yana nima olib bering senga? Dedi. Ayirdi, unaqa kutib olmaydi, hozir aytganimdek kutib oladi. Xo'p, hamma narsaga ruxsat berayotgan ekansiz, nima biz sayohatlarga bormaymiz-a? O'rtoqlarim eri bilan hammasi borib kelyapti-yu, nega biz sayohatga bormaymiz? Nuqul ish qildirasizlar, Menga qarang-a, hamma narsani o'zini vaqti bo'ladi, bilasan? Azgina sabr qil. Bolalar katta bo'lsin. Men xudo xolasi niyatim bor, onamni umraga jo'nataman degan. Sen ham borarsan o'sha sayohatingga. Siz faqat oyingizni o'ylaysiz. Menchi man, men orzularimchi? Bahona bu. Agar olib borgingiz kelganda, allaqachon olib borgan bo'lardingiz. Menga qarang-a, ezvording, nolib. Men boraman o'shaqa, azgina sabr qilib tursang-chi. Sen undan ko'ra uydagi narsalarni joy-joyiga qo'ying, ezvording. Har kuni mashq ahvolda. Asabim buzilib ketadi sen bilan gaplashsam. Yoshlardan iltimos qilardimki, siz avvalo noshukr bo'lishdan oldin atrofingizda, qo'ni-qo'shnilaringiz, qarindosh-urug'laringiz ichida qanaqa sharoitda yashayotganlarni ko'ring. Birni ko'rib fikr qil, birni ko'rib shukr qil degan maqol bekorga aytilmagan.
şükür qilish kerak. Ko'radi, baribir ko'radi kim qanaqa yashayotganini. To'xta. Bu shu kuniga ham shukr qilib yashayapti. Men nimaga noshukr bo'lishim kerak? Hamma narsam bor bo'lsa, muhayyo bo'lsa, hamma narsam turmush o'rtog'im olib berayotgan bo'lsa, fikr degan narsa ham bo'lish kerak. Xo'jayinni qo'lidan narsasini olmasa, xo'jayinga ha deb har xil o'zini fikrini bildirib noshukrchilik qilursa, erkak kishi ayolidan olmagan mehri ko'chadan qidirib qoladi. Shu bilan oila bir oilaga dars ketadi. Uni oilani tiklab bo'lmaydi. Barno, voy, Barno, voy. O'zingmisan? Shoira, yaxshimisan? Yaxshimisan. O'zing yaxshi yuribsanmi? Sog'ligingizmi? Ochilar, bola-chaqalar, qaynonang yaxshilanmi? Rahmat, yaxshi turibsizlar. O'zing yaxshi yuribsanmi? Rahmat. Tinchmisan? Ko'rinmaysan chadan beri. Sangibdi zo'r yengil. Qanaqa yengil? Etoq og'irdi ajon. Shu desin, men vizalarimni to'g'ladim, yaqinda chet elga ketaman. Voy, qanaqa chet el? Oilang bilan ketyapsanmi? Xo'jayining bilanmi? Yo'q, sekro gapir, iltimos. Nimaga? Hech kim eshitib qolmasin. Men o'zim ketyapman dugonalarim bilan 10 kunga mazza qilib dengizda. Qaynonang, bolalaringchi? Xo'jayiningchi ruxsat berishdimi? Buncha tergovchisan, o'rtoq. Men sahib o'zim borib kelaman, 10 kunga borib kelaman. Voy, uydagilaring bilishmaydimi? Voy, o'zim ketyapman. Ana Guli bor-ku. Guli esingdami? Yana shu Guli bilan topishib oldingmi? O'sha vizalarimni to'g'lab berdi, biletlarni oldim. Voy, men chet elga uchib ketyapman, o'rtoq, shunaqa xursandman. Ertaga men chet elda bo'laman. Uydagilaring biladimi? Uydagilarimmi? Yo'q, hech kim bilmaydi. Sen ham hech kimga aytib qo'ymang, xo'pmi? To'g'risini aytsam, uydagilarimdan ruxsat so'radim, erimdan ruxsat so'radim. Ruxsat bermadi, bilasanmi nima dedi? Bolalarimiz katta bo'lsin. Hamma narsani o'zini vaqt soati bor. Nima men ungacha qarib ketaman-u? Shu noshukurliging qolmadi-de, o'rtoqjon. Shu noshukurliging qolmadi. Sabr qilsang, hamma narsa vaqt soati bilan bo'ladi-ku. Voy, qo'y, aql o'rgatmagin. Mani kayfiyatim buzmagin. Kayfiyatim shunaqangi zo'r. A, bilasanmi, uyimdagilarga nima dedim? Men kasalman, davolanishga ketyapman dedim. Sen ham aytib qo'ymagin, xo'p, o'rtoq, iltimos. Mazza qilib borib kelay, 10 kun miyalarim dam olsin. Shu uydan, cho'rilikdan ozgina qutulay. Shunaqa jonimga tegdi. Bilasanmi, dengiz bo'ylari. Voy, men tasavvurimga ham keltira olmayman. Ha, aytgandek, faqat sayohat emas, biz tijorat ham qilib kelamiz. Shu Gulini gapiga ishonib, uydagilaringni aldadingmi? Bola-chaqang, xo'jayining, qaynoningni o'ylasang bo'lardi-da, o'rtoqjon. O'rtoq, shuncha yildan beri o'ylayapman. Nima? Shunchalik rahming kelyapti menga? O'zingcha o'zing. Mani qaynonam bo'lmasa ham, masxara kelin bo'lganim yo'q. Hammadan maqtov eshitib yuribman. Mahalla kuyda ham, qo'ni-qo'shni oldida ham yuzim yorug'. Sen bo'lsa, sen uydagilaringga yolg'on gapirib, shu Gulini gapiga ishonib chet elga ketmoqchisan. Bu yo'lingni qayt, o'rtoqjon. Menga qara, o'rtoq. Sen aqlli kelin bo'lib yuravergin, yaxshi kelin bo'lib yuravergin. Menga bunaqa narsalar qiziq emas. Mani o'zimni orzularim bor. O'sha orzularimni amalga oshsa bo'ldi. Sen aqlli kelin bo'lib yurur, men ham o'rnimga aqlli bo'lib yurgan, xo'p, o'rtoq. O'rtoqjon, aql kirmadi, o'rtoq. Kayfiyatim buzmay qo'ya qol, xo'p. Mayli, o'zing bilasan. Mayli, kir uyga choy poy ichasan. Mayli, boshqa safar. Kofe damlab yurardim. Mayli, boshqa safar. Mayli, xo'p. Oilasidan hech qachon bekitib ketmasligi kerak bu ayol. Tinch anaqa qilib eridan, eri bilan birgalikda mehr qo'yib, avvalambor qaynanani eri hurmat qilib, o'zidagi fe'l atvori bu kelin yo'qotish kerak. De yaxshi tomonga kelin o'zgarish kerak. Shundagina bu hayotida rosa o'zgarishlar katta bo'ladi. Agar bu kelin fe'lini o'zgartirmasa, hayot dars ketishi mumkin. Xorijga ketib qolishiga ayol sifatida men ham qarshiman. Uyda hech qachon er xotin o'rtasiga hech qachon yolg'on aralashmasligi kerak. Men tushunmayman, qanaq qilib eriga yolg'on gapiradigan ayollarni men tushunmayman. Shu paytgacha maqtanish bu riyokorlik bo'lmasin. Yolg'on gapira olmaganman turmush o'rtog'im. O'shaning uchun men tasavvur qila olmayman erini aldagan ayollar qanaqa qilib aldab, qanaqa qilib yashab kelayotganligini, yolg'onlik ketidan katta yolg'onlar kelib chiqayotgan oilalarni ko'ryapman. Ishtoni qaynalmay yashayotganlarni ham ko'ryapman erini. Lekin bu yolg'on, aldab turmush o'rtog'ini yuzini yerga qaratib, qatkadir chet elga chiqib ketish noshukurlik. Agar to'g'ri tushunardimki, qachonki hayoti izga tushmagan bo'lsa, haqiqatda qiynalayotgan bo'lsa,
bolalariga yaxshi yedirolmayotgan bo'lsa, erin ishlari yurishmayotgan bo'lsa, unda mayli to'g'ri tushunish mumkin edi u ayolni. A buni hamma narsasi bor, mashinasi bor, uy joyi bor. Hamma narsa bor. Og'zidan chiqqanini turmush o'rtog'i muhayyo qilib turibdi. Nima yetishmaydi? Men ham qoralagan bo'lardim. Mayli ona, yaxshi o'tiring, charchama. Shohruh bolam. Ho? Kelindan xabar oldim. Barnoxondan telefon qildim. Telefoni o'chib beryapti. Endi kelib qolar, 3 kunga deb ketuvdi-yu. Yo'q, bolam, xabar ol, uni bolalari sog'indi. Mana menda ham qancha ishlar yotibdi. Ular nima bo'ladi? Bolalarga qarash kerak u. Mana uydagi yumushlar bo'lish kerak. Endi u ham bilasiz, ozgina charchagan asablar, o'shanga mayli dedim. Mayli, men bugun yana telefon qilib ko'raman, xudo xolisa. Kelib qolar. Yo'q, mayli. Xabar olaman undan. Yana bir xabar olib qo'yginda. Xo'p, xo'p. Yana bir xabar olib qo'y, bo'lmasa bo'lmaydi, bolam. Baribir xabar olish kerak. Ya, assalomu alaykum. Oke, tuzumisiz, charchamayapsizmi, rahmat. Keling, bolam. Yaxshimisiz? Sog'lomsiz, yaxshimi? Yaxshi o'tiribsizmi? Yaxshi, xudoga shukr, keling. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Ha, rahmat. Sog'lar yaxshimi? Uydagilar tinchmi? Rahmat. A, kelinni chet davlatga jo'natib, o'z kelin bo'lib o'tirgan ekansiz uyda? Yo'q. Nima deganingiz bu? Tushunmadim. Qayerga chet davlatga? Kelinni chet davlatga jo'natuvmiding? Yo'q, onasinikida-yu, mazasi bo'lmayapti-yu. Qanaqa chet davlat, tushunmadim. Kecha men aeroportda ko'rdim-ku kelinni. Bir ikkita dugonalar bilan katta-katta sonkalar bilan ichkariga kirib ketdi. Hay yo'q, ha, aka, adashayotgan bo'lsangiz kerak, u nima qiladi chet davlatda dugonalari bilan? Men tushunmayapman. Men kelinni taniyman-u, yaxshi bilaman-ku. Taniyman-ku. U yetga chiptasiz kirgizmasa, mana bir oshnam chet davlatga ketadiganini kuzatib chiqdim. Ko'rib qoldim. Aka, o'z ko'zingiz bilan ko'rdim, o'sha meni ayolimmidi? Sen ayolimmi? Shunday yonimdan o'tib ketdi, meni payqamay qoldi. Aniq ko'rdingizmi? Aniq o'shalami? Sizlar xabaringiz yo'qmi? Oke, men uni onasinikiga jo'natdim. Azgina mazasi bo'lmagan ekan. Davolanib kelaman dedi. Bolalar shu yerda-yu, chet davlatda nima qiladi u? Menimcha adashayotgan bo'lsangiz kerak, oke. Balki o'xshatdingiz shakli. Balki o'xshatgan bo'lsam kerak, mayli, mayli. Yo'q, yaxshi o'tiring. Ishga ketdingiz? Yaxshi o'tiring, mayli, sog' bo'ling. Mayli. Mashinada bo'lim. Yaxshi, borib kelaqa. Adashmayapkanmi-kinda, men g'alati qilib qo'ydilar-yu. Bilmadim. Mayli ona, men bugun telefon qilaman. Telefon qil, telefon qil, telefon qil. Yaxshi o'tiring, men o'zim qarayman. Ishqil, xudoni o'zi asrasin. O'sha qarindosh urug'larining atrofida ichida qiynalib yashayotganlari bo'lgandir. Bunga o'xshab hamma narsasi bisyor. Yegan oldida, yemagani ketida, qasr uylarida yashayotgan bo'lgani bilan ular qiynalib yashab, o'shanda ham shukronalik bildirib yashayotganlar bo'lgan ichida. O'shalarni dars qilib olish kerak edi o'ziga. Shukronalikni esimizdan chiqarib qo'ydik. Noshukurmiz. Kunda qozonimizga tushayotgan ovqatimizdan nolaymiz, shukr qilmaymiz. Shukr qilsak, uyimizga baraka, xonadonimizga tinchlik keladi. Farzandlarimiz sog' bo'lsa, bu eng katta baxt. Kenayi, qiziz nima bo'ldi? Mumkin bansada yotadi dedingiz. Nima, daragi bormi? Keli deyaptim ben sana. Katta o'zi bu. Nasıl gapirmay? Voy, katta banisada u chetga ketgan ishlashga. Oyi 10 kunga borib kelaman, mol olib kelaman degan edi. Baloga yo'l qur. Ketgancha ketdi. 2 oy bo'ldi. Voy, qudalarim hali qo'ng'iroq qiladi. Qatti banisada yotibdi. Voy, qo'ring quda jonsiz ovora bo'lmang. O'zim qatnab turibman ikki mahal. Siz ovora bo'lmang, bolalari ham sarson sargardon bo'lib yurishdi. Bir manikiga kelishadi, bir uyiga borishadi. Qudam ham har kuni so'rayaptilar. Kuyovam qatta u qaysi balnitsada. Endi eta olmayman, nima deyman, qatta deyman. Unga qo'ng'iroq qildim qizimga. Hey, qattasan, qachon kelasan? 2 oydan oshyapti, desam. Molimni ololmayapman, u tovar kelmayapti, bu odamni topolmayapman deb yuribdi, bilmayman nima qilib yuribdi u. Sharmanda bo'lib ketmasam ko'rgaydi, singiljon. Endi. Voy, bu qizni dastidan sharmanda bo'lmasam, qarigan chog'imda yuzimni yerga qaratibdi bu. To'g'ri-da, endi qudayam, unga kuyoviz ham, banisaga borib ko'rgisi keladi, bolalarini ham ko'rgisi keladi.
o'shayni yana ham indamayapti ekan qudalaringiz. Voy voy, men ularni shunda silab sipab o'tiraman. Voy, o'zim qatnavaman qudajon, siz ovora bo'lmang. Siz ovora bo'lmang, bollarga qarayman, siz rahmat deb o'tiraman. Endi bu qachon keladi, men ham bilmayman. Juda xijolatdaman. Anaqa degilarga biroz aytmaganmi qizingiz? Yo, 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 yo. Hech kimga aytmagan. Hech kimga aytmasdan o'rtoqlar bilan 10 kunga boraman, 10 kunda kelaman. Mani kasalman, davolatishga kelyapman, uyga deb keluvdim. Endi oyjon, iltimos, 10 kunda kelaman, hech kimga aytmay. Hech kimga aytmaysa, men ahmoqam, uni gapiga quloq solib jim o'tiraman, mana 2 oydan oshdi. Boshim g'avg'odan chiqmayapti hozir, nima deyishni bilmayman. Qudamga nima deyishni bilmayman, kuyovga nima deyishni bilmayman. Boshim qotib turibdi. Keyin unga nima yetishmaydi? Menimcha yaxshi joyga tushgan, o'ziga to'q, yaxshi oila. Nima kerak bo'ldi sizning qizingizga? Bilmadim. Shu ikkita o'rtoqlarga ketdi. Qudaga. Uyat, uyat. Menga uyat. Sizga uyat. Men shu umidda tarbiya qilmadim, shu umidda o'stirmadim bu qizni. Voy bolalarni tashab, uy joyini tashab, kuyovim mashina ham bergan. Mashinalar haydab kelardi, qo'shnilar xolos kelardi. Bilmayman nima jinurdi buni. Kimning gapiga quloq soldi bu bilmayman singiljon. Shunaqa kuyib ketyapman, shunaqa kuyibman. Har kun telefon qilaman, qo'ng'iroq qilaman. Bir nimani bahona qiladi, yo molimni ololmayman deydi. Yo kelam, yo bilet olaman, tez kel dedim, tez kel. Yo'q, bilmadim endi. Bilmayman nima bo'ladi. Shu qizimning oilasi buzilib ketmasa edi. Xudo asrasin. Voy bolalari yetim bo'lib qolmasa edi. Ish qilib bir gap so'z chiqmasin. Hamma yoqda tanish bor, hamma yoqda bilish bor. Bitta yarimtasi ko'rib qolib, bir gapga qolmaylar, sharmanda bo'lmaylar, o'rtoq. Shu paytgacha uni bolalari ham qanaqchida o'tiribdi onasiz. Yaxshi kuyovingiz ham yaxshi bola ekan. Shu paytgacha hali innamabdi. 10 kunga ketgan odam 2 oy ham yuradimi? Qaynanasi ham yaxshi ekan. Qudalarim juda yaxshi insonlar. Qaynanasi shunaqa yaxshi ko'rardi qizimni. Eri ham shunaqa muhabbatli bo'ldi. So'yinardim, Xudoga shukr. Bittagina qizim joyiga tushdi. Mana bolalik bo'ldi. Qo'yib pala yozvotdim. Bir o'rtog'ining gapiga kirdi. Shunda boramiz, tovar olib kelamiz dedi. Shu bilan ko'ribsizki, mana yo'q, yo'q, yo'q. O'zim ham yonib ketdim. Singiljon, nima qiling? Nima maslahat berasiz? Nima qiling? Bilmadim endi. Eson-omon yetib kelsin, sog'-salomat. Oh. Ular ham yig'ib turgandir gapini. Ichiga yutib, yaxshi ish bo'lmabdi. Men sharmanda bo'laman erta endi bu qizni dastidan. Sharmanda bo'laman men hammani oldida. Yo'q, men chidolmayman. Endi kuyovim nima deydi? Kuyovim eshitib qolsa ular nima deydi? Nima degan odam bo'ldim men? Shundoq ham katta summaga tushib o'tiribman hozir. Endi u pullarni kim to'laydi? Nima yetishmaydi bu xotinga tushunmayapman hozir. Qurib ketsin o'sha pullar. Mana hamma yog'ing biz yoridi. Qatriga yetish kerak. Uyimizning farishtasi shu. Onalarimiz bo'ladi. Bolalarimni ko'rsatmasa nima qilaman? Men qaror qildim. Men u bilan ajrashaman.